Эти! Сакра! Бірге кетамыз! Еңлішесен! Фақат сіңілім білін! Мен бірге кетамыз дедім! Ордыдан қыз тіріклейін қолге алынсын! Shunchaki javob ber, nega? O, akalingiz yodingizga tushdimi? Kapsulalar menda, yo'qsa ularni olib ketaman. Qisqa yo'l tanlansin. Sherigini yo'qotish kerak. Chekimas. Hali bu g'avvoslar kiyimidagi qora botir kim? Qisqasi u arvoh. O'lgan, lekin tirik. 8 yil avval miyasidan darcha ochib qo'ygandim. Foyer. Bizni terminator qo'yibdi. Qizillashasiz. Har gal rulga o'tirganda shunaqa qiladi. Yamarni taq, ayiq polvon, yo'lda tushib qolma tag'in.